Endi esdan chiqib qolibdi-da. Ijaz boshqarish mumkin emas. Mumkin emas, bilaman uni. Nima boshqarish? Nima qilsa bo'ladi endi? Hujjatlar saqlan qiling aka. Komandir dokumentim uyda qolib ketibdi. Dokumentingiz uyda qolib ketgan bo'lsa, vaqtingizni jarima qilsa qo'yib turamiz. Yo'l harakati qoidasi 7-bandi. Вот так. 734-sonli qaror 135-bandiga muvofiq Qaysi 734? o'qigan bo'lishingiz kerak-ku. Yo'q, men ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks aytyapman sizga. 135-band. Bo'ldi, men uni bilaman. Yo'l harakati. Siz olib kelib qo'ya olmaysiz. Men hozir pravam bilan pravam uyda. 734-sonli qaror 135-bandiga muvofiq. Olib yurishingiz kerak bo'lgan hujjatlar bormi? Men olib yurish bo'lar ekan hujjatlar uyda. Nima uchun yoningizga olib yurmayapsiz? Men sizga aytyapman, 734-sonli qarorni 135-bandiga muvofiq o'rtoq komandir. Boshla bir minutga kelingchi. Aka. Aka hujjat uyda ekan, uyda ekan. Olib yurmasa ham bo'laverar ekan. Xabar. 734 sonli qaror. Namangandanmisiz? Ha? Namanganlikmisiz yo Andijonlikmi? Namanganda. Uzoqda ekan taniysiz ekanda. Qaysi uzoqdagisiz? 10. Ha? Ketdik Toshkentga. Ular sal uzoqroqdan. Ha, uzoqroqdan. Endi demoqchi bo'lgan, ashuni o'rniga bo'lganmisiz degan maqsadda aytdim, Yo'q, boshqa. xolos. Ular respublikaga olib ketgan. Respo yo'q, shuni aytyapman men. Hujjatlar saqlan.